Zor bilar. Hech kim ko'rmasa ham to'g'ri yo'l tut. Xo'p, reis. Bu ko'chadagi uylar rostdan ham chiroyli ekan. O'zingni sevimli joylaringni ko'rsatganing uchun senga rahmat. Arzimaydi. Men bu yerda sayr qilishni yaxshi ko'raman. Bu joylar juda ham chiroyli. Meni navigatorim 6.5 metrdan keyin axlatdan bo'lishini ko'rsatdi. Hech qisi yo'q. Bu yerni kimdir iflos qilib bo'libdi. Mana bu belgida chiqindilar maxsus qutiga solinishi kerakligini ko'rsatib qo'yibdi. Hech kim ko'rmayapti-ku. Boshqalar ham bu yerda axlat tashlashyapti. Zo'rbida ham ko'pchilik shunday degandi. To'g'ri.